Xabaringiz bor, ayni kunlarda yurtimiz bo'ylab yoshlar oyligi o'tkazilmoqda. Ellikqal'a tumanida yuqori kayfiyatda o'tkazilayotgan yoshlar oyligi doirasida Zakovat intellektual o'yinining o'quvchilar ligasi turnirida ishtirok etgan jamoalar o'rtasida 2023-2024 o'quv yili mavsumi yakuniga bag'ishlab intellektual olimpiada ham bo'lib o'tdi. Tumanning axborot kutubxona markazida Zakovat intellektual klubi nodavlat notijorat tashkiloti tomonidan o'tkazilgan olimpiadada tumanning eng kuchli 12 jamoasi Zakovat, Erudit kvartet, Shaxsiy o'yin va Zakovat quiz o'yinlarida o'zaro bellashdi. Zakovat o'yinining eng hayajonli va hal qiluvchi o'yinida ishtirok qilgan jamoalar har qachongidan ham ahillikda bilimlarini, mantiqiy fikrlay olish qobiliyatlarini namoyon qilishdi. Har bir jamoa ishtirokchisi savollarni diqqat bilan tinglab, birga muhokama qilib, raqib jamoadan tezroq javob berishga harakat qilishdi va qaysi jamoa ahil va bilimi yuqori bo'lsa, o'sha jamoa keyingi bosqichga yo'llamani olib borishdi. Lekin baribir o'yin yakuniga ko'ra haqqoniy natijaga munosiblar munosib ko'rildi. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, Zakovat intellektual o'yinlarini tashkil qilish yoshlarning intellektual va professional bilim darajasini, ma'naviy axloqiy saviyasini muntazam ravishda oshirib borish, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishda o'z hissasini qo'shadi. Yurtimizda iqtidorli yoshlarning mantiqiy bilimlarini oshirish, ularni saralash va intellektual o'yinlarga keng jalb qilish, shuningdek aholining intellektual salohiyatini yuksaltirish maqsadida tashkil qilinayotgan Zakovat o'yinlari yoshlarimizning haqiqatdan ham izlanuvchanligini oshirib, ularning bilim olishga bo'lgan qiziqishini oshirishga xizmat qilmoqda.